O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun elektr energetikasi korxonalarini transformatsiya qilish bo'yicha ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan yig'ilish o'tkazdi. Электр энергиясы мамлекатымыз тараққияты, халқымыз фаравонлигини таъминлашда ҳал қилувчи аҳамиятга эга тармоқлардан бири. Бу соҳадаги тизимли ўзгаришлар давлатимиз раҳбарининг 2019-йил 1-февралда қабул қилинган Ўзбекистон Республикаси ёқилғи энергетика тармоғини бошқариш тизимини тубдан такомиллаштириш чора-тадбирлари тўғрисидаги фармони билан бошланган эди. Ҳужжатга мувофиқ энергетика вазирлиги ташкил этилиб, соҳада бошқарув ва тижорат функсиялари ажратилди. Шуningdek 2019-йил 27-мартдаги Ўзбекистон Республикасида электр энергетика тармоғини янада ривожлантириш ва ислоҳ қилиш стратегиясы тўғрисидаги президент қарори билан собиқ Ўзбек энергия аксиядорлик jamiyati negizida 3-ta yo'nalish bo'yicha alohida kompaniyalar, issiqlik elektr stansiyalari, O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari hamda hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatlari tashkil etildi. Energetika sohasiga xususiy investitsiyalar kirib kelishi uchun zamin yaratildi. Natijada 1 yilning o'zida davlat xususiy sheriklik asosida 2 milliard dollarlik to'g'ridan-to'g'ri sarmoyalarni jalb qilish, 2700 megavatt quvvatli 6-ta yangi elektr stansiyasini qurish bo'yicha loyihalar boshlandi. Endi oldinda transformatsiyaning yangi bosqichi, ya'ni stansiyalarni modernizatsiya qilish, energiya tejamkorlikni oshirish, tannarxni pasaytirish va istiqbolda elektr energiyasining raqobatli bozorini yaratish vazifalari turibdi. Yig'ilishda shu yo'nalishdagi muhim chora-tadbirlar muhokama qilindi. Avvalo korxonalarni modernizatsiya qilish masalasiga e'tibor qaratildi. Davlat korxonalarini transformatsiya qilish bo'yicha biz juda katta o'zimizga majburiyat olganmiz xalqimizda oldida. Hammamiz uchun bu yangilik. Agar transformatsiyani biz energetika sohasida to'g'ri qilsak, juda katta natijalarga erishishimiz mumkin. Eng katta narsa bu tannarxni kamaytirish. Qayerga bormasak odamlar elektr energiyadan norozi. Ko'p hozirgi elektrostansiyalarda eskirish darajasi 50% dan yuqori. 3 yil oldin 70% edi. Bu albatta raqobat bardoshlik nuqtai nazardan, xarajat nuqtai nazardan mutlaqo bizda hozirgi rejalarga to'g'ri kelmaydi. 4 ta mustaqil kompaniya tashkil etilgan. Issiqlik elektrostansiyalari, milliy elektrostansiyalar, gidroelektrostansiyalari va hududiy elektr tarmoqlarimiz transformatsiya qilish bo'yicha tayyormi yo'q? Issiqlik stansiyalarida biz davlat xususiy sherikchilikda rivojlantirishni boshladik. Lekin hududiy elektrostansiyalarda hali o'ylab ham ko'rganimiz yo'qdi. Bitta Sirdaryodagi ishlab chiqarayotgan elektr energiyasi hududga yetib borguncha necha pulga tushyapti degan savol hammani qiynash kerak. 4 ta kompaniyaning rahbari oldiga qo'ygan vazifalarni qanday bajarish bo'yicha aniq fikr aytish kerak. Bular haftada 50% ishini transformatsiya bilan shug'ullansa, menga ma'qul. Xalqaro ekspertlarni albatta jalb qilish kerak. Bizda bilim berayotgan mutaxassisimiz yo'q. Kafedralarimiz yo'q. Va eng katta narsa mana shu soha bo'yicha ekspertlarimiz yo'q. Har kuni o'z ustimizda ishlashimiz kerak, har kuni harakatda bo'lishimiz kerak. Biz bunga ham tayyorgarlik qilishimiz kerak. Shuning uchun Rossiyadan iloji bo'lsa ularni olib kelib, bu yerda kadrlarimizni o'qitib bir mukammal rezerv yaratmasa bo'lmaydi. Agar bu soha raqobatbardosh bo'lib, tannarx kamaytirsa, boshqa hamma sohamizga juda katta ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Investitsion jozibadorlik nuqtai nazaridan 15-20 yil oldin bizda imkoniyatimiz mana quyosh energetikadan juda katta bizda. O'zbekiston sharoitidagi shamol ham bor bizda. Eng katta narsa imkoniyatimiz bor edi gidro bo'yicha ham. Agar oldinroq boshlaganimizda hozir bu sharoitda bo'lmasdi. Tarixiy ishlarni boshlayapmiz. Agar mana shu energetikani joy-joyiga qo'ysak, ko'p ishlarni samaradorligi va mahsulotlarimizni ham eksportbobligi joy-joyiga tushadi. Qayd etilganidek, bugungi kunda elektr stansiyalarining eskirganlik darajasi 50% dan yuqori. Bundan tashqari, eski quvvatlarda yoqilg'i sarfi yangi bug' gaz qurilmalariga nisbatan 2 baravar ziyod. Shu bois modernizatsiya ishlarini davom ettirish, lekin buni oldingidek davlat kafolati hisobiga emas, balki xususiy kapitalni jalb qilish orqali amalga oshirish zarurligi qayd etildi.
O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari, hududiy elektr tarmoqlari, issiqlik elektr stansiyalari hamda O'zbek gidroenergo aktsiyadorlik jamiyatlaridan moliyaviy hisobotlarni jahon standartlari asosida tayyorlash tizimiga o'tish kerakligi ta'kidlandi. Bu xalqaro kredit reytingi olish kelgusida yevro obligatsiyalar chiqarishda muhim omil bo'ladi. Mutasaddilarga shu maqsadlardan kelib chiqib, mazkur 4 kompaniyaning 3 yillik moliyaviy modeli va biznes rejalarini ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Transformatsiya jarayonlariga ko'maklashish uchun korxonalar boshqaruviga va kuzatuv kengashlariga chet ellik mutaxassislar jalb qilinishi bo'yicha ko'rsatmalar berildi. O'tgan hafta prezidentimiz boshchiligida o'tkazilgan yig'ilishda sanoat korxonalarini, sanoat tarmoqlarini 9 oylik natijalar ko'rib chiqildi. Shu yig'ilishda shu korxonalar oldida, tarmoqlar oldida anov bir vazifalar qo'yilgan. Bu vazifalar на орасида албатта эң мухим вазифалардан бири бу трансформация лоиҳаларини бошлаш. Бугунги йиғилишда танқидий равишда электроэнергетика соҳаларини корхоналар кўриб чиқилган. Ҳозирги камчиликлар ва албатта трансформация жараёнида қўйилаётган вазифалар. Трансформация жараёни бу корхоналарда бошланган. Бу трансформация жараёни бир нечта элементлардан иборат. Бу албатта moliyaviy tizimni joyiga qo'yish, korporativ boshqaruv tizimini yaratish va korporativ organlarga mustaqil a'zolarni jalb qilish, xalqaro bozorlarga chiqish, shu yo'nalishlar bo'yicha ish boshlangan, aniq topshiriqlar berilgan. Bir narsani aytib o'tish kerakki, bu transformatsiya albatta eng muhim maqsadi bu tannarxni kamaytirib, shu korxonalarning samaradorligini oshirish va xalqaro talablarga mos raqobatbardosh korxonalarga aylantirish. Hozirda elektr energiyasi ulgurji bozori qoidalari belgilanmagani sababli investorlar bilan energiyani qattiq narxlarda xarid qilish bo'yicha uzoq muddatli shartnomalar imzolanmoqda. Bunday yondashuv kelgusida raqobatning cheklanishiga olib kelishi mumkin. Shu bois elektr energiyasi raqobatli bozoriga o'tish bosqichlari va qoidalarini belgilovchi hujjat ishlab chiqish zarurligi ta'kidlandi. Sohaga ilg'or texnologiyalarni keng joriy etish, raqamli transformatsiyani amalga oshirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Avvalambor bu yerda yurtboshimiz bir narsani ta'kidlab o'tdilarki, mana shu 21-22 yillargacha elektr energiyani tarifini oshirmaslik masalasini bosh masala qilib qo'ydilar. A buning uchun nimaga erishishimiz, qanday ishlarni, vazifalarni amalga oshirishimiz masalasida har bir kompaniyaga, shu jumladan hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatini oldiga ham bir qator vazifalarni qo'ydilar. Qilinadigan modernizatsiya, rekonstruksiya ishlarini amalga oshirishni tarifni ko'tarish hisobidan emas, balki mana shu ishlab chiqarishda ketadigan xarajatlarni, ya'ni tannarxni kamaytirish evaziga erishish masalasini qo'ydilar. Bunda asosan 4 masalani qo'ydilar. Birinchi navbatda mana shu boshqaruv tizimini takomillashtirish, ikkinchi masala smart tizimi masalasi, uchinchi billing masalasi hamda YRP masalasini hududiy aksiyadorlik jamiyatida keng tatbiq etish. Bu nimalar degani? Birinchi navbatda mana shu boshqaruvni takomillashtirish natijasida tannarxni kamaytirish, boshqaruv xarajatlarini kamaytirish, hududiy tarmoqlar elektr jamiyatidagi shaffoflikni amalga oshirish, raqamlashtirishga o'tish. Buni natijasida ham biz mana shu tannarxni kamaytirishga erishamiz. Mana shu hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati xodimlari hammamiz birgalikda davlatimiz rahbari qo'ygan vazifalarni mana shu 2021 yilda oxirigacha to'liq amalga oshirishga va'da beramiz. Albatta, O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari korxonasi elektr energiyani transportga qilish bilan shug'ullanadi. Elektr energiyani ishlab chiqaruvchilardan hududiy elektr tarmoqlariga yetkazib berish bilan shug'ullanadi. Shu yo'lda bir qator vazifalar yuklandi. Birinchidan biz xarajatlarimizni kamaytirishimiz kerak va samaradorlikka erishishimiz kerak. Bundan tashqari, raqamli iqtisodiyotga o'tishda o'zimizni xodimlarimizni o'qitish masalasi qo'yildi. Mana shu elektrda qo'yilgan topshiriqlarni bajarishimiz uchun bir qancha texnik tadbirlarni qilib, yo'qotishlarni kamaytirishimiz kerak. Agar bu yil 217 million kilovatsoat elektrni yo'qotishlarni kamaytirishga erishgan bo'lsak, kelgusi yilda bundan ham ko'proq qilib berilgan topshiriqlarni bajarishimiz kerak. Bundan tashqari, xodimlarimizni raqamli iqtisodiyotga o'tish uchun domlalarni taklif qilib, chet el institutlarida o'qitish tayyorgarlik ko'rishimiz yuklandi. Buning uchun texnik tadbirlar ishlab chiqishimiz kerak. Boshqa mamlakatlardan ekspertlarni jalb qilgan holda bu narsalarni o'rganib, uni kamaytirishga erishimiz kerak va raqamli iqtisodiyotga o'tganimizdan keyin o'z-o'zidan xuddi mana shu masalalar bozor iqtisodiyotiga moslashib, tannarximiz tushib boradi. Mana shu vazifalarni kelgusida biz amalga oshiramiz. Bugungi yig'ilishga davlat rahbarimizni energetika sohasiga transformatsiya qilish bo'yicha katta topshiriqlar berdilar.
bu sohaga O'zbek gidroenergiya aksioner jamiyati hozirgi kunga kelib islohotlarni qilish to'g'risida katta-katta ishlar qilinyapti. Birinchi bu buxgalteriya hisob-kitobini raqamli iqtisodga o'tkazish. Ikkinchi masala investitsiya loyihalarini davlat kafolatsiz mablag'lar bilan ta'minlash maqsadiga bugungi kunga O'zbek gidroenergiya aksioner jamiyati katta to'rtlikka kiritgan tashkilot bilan bugungi kunga kelib xalqaro audit xulosasini oldi. Uchinchi masala bu O'zbek gidroenergiya aksioner jamiyati bugungi kunga kelib o'zini sohavi shartsozlik normativ qoidalarini ishlab chiqdi va har bir loyiha bo'yicha 20-25% mablag' iqtisod qiladi. Mana shu soha bo'yicha davlat rahbarimiz topshiriq berdilar va vazifalarni vaqti bilan sifatli bajarishga ta'minlaymiz. Были обсуждены вопросы видения трансформации. Yig'ilishda transformatsiyani amalga oshirish, davlat xususiy sheriklik shartlari asosida yangi issiqlik elektr stansiyalarini qurish, aksiyadorlik jamiyatlarining raqobatbardoshligi va xalqaro standartlarga javob berishi kerakligi masalalari muhokama qilindi. Buning uchun biz moliyaviy faoliyat, korporativ boshqaruv va texnik masalalarni hal qilish bo'yicha bir qator ishlarni bajarishimiz kerak. Yana bitta taklif shundan iboratki, energiya servis xizmatlarini taqdim etish va jihozlarni ta'mirlash bo'yicha javobgar bo'ladigan yangi energetika kompaniyasini tashkil etish kerak. Hozirda barcha kamchiliklarni aniqlab beradigan va ularni to'g'ri yo'naltiradigan energiya audit kompaniyasi bo'yicha ish olib borilyapti. Которые бы нам показали бы все вот эти вот недостатки и направили бы на правильное действие. Yig'ilishda yangi loyihalarning ijrosiga ham e'tibor qaratildi. Ma'lumki, Jizzax, Samarqand va Surxondaryoda quyosh, Buxoro va Qoraqalpog'istonda shamol, Sirdaryo va Surxondaryoda issiqlik elektr stantsiyalari barpo etilishi rejalashtirilgan. Ushbu loyihalarni jadallashtirish, ularga davlat xususiy sheriklik asosida investitsiyalar yo'naltirish muhimligi aytildi. Muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilar hisobot berdilar.